Shanaz mas'uliyati cheklangan jamiyati sog'liq uchun foydali, mutlaqo tabiiy vositalar va mahsulotlar ishlab chiqarishga ixtisoslashgan O'zbekistondagi eng ilg'or va jadal rivojlanayotgan kompaniyalardan biri. 2017-yildan buyon davlatimiz tomonidan tadbirkorlarga yaratilgan qulay imkoniyatlar natijasida Shanaz o'z mijozlarini yuqori sifatli shifobaxsh mahsulotlari va xushmuomala, malakali xodimlari bilan mamnun etib kelmoqda. Kompaniya tashkil topgan kundan boshlab mahsulot turlarini izchil kengaytirib, mijozlar uchun yaratilayotgan qulayliklar sifati va miqdorini muntazam oshirib bormoqda. Dastlab mahsulotlar faqat poytaxtimiz hududida yetkazib berilgan bo'lsa, bugungi kunda butun O'zbekiston bo'ylab barqaror yetkazib berish tizimi yo'lga qo'yilgan. Hozirda Shanaz mahsulotlarini dorixonalarda, yirik savdo markazlarida, shuningdek, Uzum, Yandex marketplace'lardan osonlik bilan topishingiz mumkin. Kompaniya faoliyatining muhim tamoyillaridan biri ishlab chiqarish jarayonining to'liq nazorat ostida olib borilishi. Xom ashyo kelib tushgan paytdan boshlab tayyor mahsulot mijozga yetkazilgunga qadar barcha bosqichlar qat'iy nazorat qilinadi. Dastlab xom ashyolar malakali ekspertlar tomonidan tekshirilib, sanitariya va sifat talablariga mosligi tasdiqlanadi. Shundan so'nggina ular ishlab chiqarish jarayoniga yuboriladi. Alohida ta'kidlash joizki, Shanaz mas'uliyati cheklangan jamiyati O'zbekistonda birinchi bo'lib urug'lardan sovuq siqish usuli orqali moy ishlab chiqarish texnologiyasini yo'lga qo'ygan. Bu usulda olingan moylar o'zining tabiiyligi va biologik faolligini saqlagan holda iste'mol uchun qulay kapsulalar shakliga keltiriladi. Mazkur jarayon to'liq avtomatlashtirilgan tizimda mutaxassislar nazorati ostida amalga oshiriladi. Shuningdek, kompaniya tarkibida zamonaviy call markaz faoliyat yuritib, mijozlarga maslahat va axborot xizmatlarini taqdim etadi. Kompaniyaning barcha mahsulotlari sertifikatlangan, amaldagi milliy va xalqaro me'yoriy talablarga to'liq javob beradi. Bugungi kunda Shanaz mas'uliyati cheklangan jamiyati nafaqat O'zbekiston bozorida, balki xorijiy mamlakatlarda ham o'z o'rnini mustahkamlash yo'lida faol ish olib bormoqda. Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston bilan bir qatorda Turkiya, Eron, Rossiya va qator Yevropa mamlakatlari bilan manfaatli hamkorlik aloqalari yo'lga qo'yilgan. Shanaz, siz va oilangiz salomatligi uchun ishonchli tanlov.